Bu qozonni hali обзор qilmasimdan shov shuvga aylanib ketgan mana shu набор imizni endi обзор qilib bermasam bo'lmaydi. Nimaga desanglar, ko'pchilik buni чугун deb o'ylayotgan ekan. Yo'q, bu чугун emas, Lifesmile original qozonlar hisoblanadi. Основа si alyumin, qoplamasi granit qoplama. Granit qoplamani originali zararsiz bo'ladi, buni bilib qo'yinglar har doim. Tegi olmasdan, yopishmasdan чётко chiqadigan. Yana bir marta aytib o'taman, granit qoplamasi германский original ishlatilgan. Bu o'zi qozonlar Lifesmile firmasi german texnologiyasida ishlab chiqariladi, Dubay brendi hisoblanadi. Ho'p, набор imizda nimalari bor? Qozonimiz bor 7 litr, жаровня miz bor 26 diametrda, 4 litrli qozonimiz va 2 litrli qozonimiz bor. Ranglari серый, бордовый, qora ranglilari bor. Ruchkalari bakelitdan ishlangan, qo'lni kuydirmaslikka mo'ljallangan, erimaydi, hech narsa bo'lmaydi. Bunga faqat ulgurib qolish kerak, 50% скидка da. Buni sababi, yangi do'konimizni kattalashtiryapmiz, tagida katta, juda katta 300 kvadratli joy qo'shganmiz, assortiment bomba. Shuni munosabati bilan biz 50% sizlarga скидка qo'yib berdik. Ulgurib qolinglar, soni faqat mana shuni o'zi qolgan, уже sotilishi boshladi. Rayhonda sizlar bilan ko'rishguncha.